Abdulaziz yo'ldoshning qanday o'ldirilgani borasida xabarlar qarama qarshi afg'oniston difo vazirligi xabardomasida o'zbekiston islomiy turrurchi harakatini boshqarib kelgani aytilgan shuningdek Gurmoch tumanida amalga oshirilgan amaliyotda o'ldirilgani ma'lum qilingan difa vazirligining iddo qilishicha Abdulaziz yo'ldosh afg'onistonning shimoli ayniqsa Faryob viloyatidagi qator turrustiy hujumlarga mas'ul bo'lgan Faryob hokimi ham bu xabarni tasdiqlab aziz yo'ldosh doish guruhi bilan fikrdosh bo'lganini urg'uladi o'zbekistonlik turristlarki afg'onistonga yashaydi abdul aziz tohir yo'ldoshvni o'g'li ikkilamchi xatarnok inson yo turist afg'onistonga tanildi u doish safiga ham qo'shilgan edi va shu doish fikri sabab toliblarni qamoqxonasiga qancha muddat qoldi va olti oydan beri qamoqxonadan xalos bo'lib va foriyobning urushlariga uni naqshi bor edi va otasini hurmatiga sabab o'zbekistoniy turistlar afg'onistonga yashaydi chu jalolobodga chu qunduz bag'lon yo juvuzjoni foryob bunga katta hurmati bor edi va bundan hidoyat oladilar ayni holda amnuyati kuchlaridagi o'z ismini aytishni istamagan e, ishonchli manba bibcga abdulaaziz yo'ldosh ichki muxolifatlar sabab o'ldirilganini aytdi tolibon yo o'zbekiston islomi harakati hozirga qadar bu haqda hech narsa demagan bundan oldin ham o'zbekiston islomi harakati a'zolari shimoliy viloyatlarda faollashib borayotgani borasida jiddiy tashvishlar bildirilgandi